Hayotimda bitta voqea sodir bo'lgan va u 6 yildan beri menga tinchlik bermaydi. Bu haqida Telegram post yozsammikin, stories qilsammikin, reels qilsammikin deb o'yladim va YouTube'imda shu narsani aytib bergim keldi. O'zbekistonda tug'ilib o'sgan mana shu o'zbekchani biladigan har qanaqa inson eshitishi kerak. Bu hammamizga foydali bo'ladi. 2020-yil hali karantindan oldin bitta joyga ishga taklif qilishgan. Juda zo'r joy, media kompaniya. Shunchaki syomka qiladigan studiya emas, shunchaki montaj qiladigan joy emas, haqiqiy zo'r media kompaniya. Nomini aytmayman, lekin u chet elda ta'sis etilgan, chet elda ochilgan joy, bizda filial ochilgan edi va o'sha yerda kreativ prodyuser sifatida ishlashga chaqirishgan va bu zo'r imkoniyat edi. Ish topolmay yurgan paytlarim, oyligi yaxshi, ish sharoitlari zo'r. Va har 2 hafta 21 kun tam bu yoqda majlis bo'lib turardi. Bu xudsavet deyilardi, ya'ni badiiy kengash, qanaqadir pitching degan so'zda ishlatilardi, ya'ni yangi g'oyalar taqdimoti, eski g'oyalarni haligi analizi, mana shunaqa narsalar bo'lib va ikkinchimi, uchinchimi yoki birinchi mana shunaqa xudsavetlardan birida onlayn bo'lgan va u yoqdagi ta'sischilar rus zabon insonlar edi, lekin oldindan aytaman, rossiyalik kompaniya emas, Rossiya kompaniyasi emas, mabodo ishkal bo'lib ketmasligi uchun rus zabon odamlar edi. Onlayn tarzda bizga shu qilgan loyihalarimiz plyuslari, minuslari haqida gapirib, suhbatlashib, prezentatsiyalar bo'lib turgan payti o'sha eng tepadagi bir baquvvatgina ayol boshladi bizani hate qilib, tanqid qilib, sizlar ijod qilishni bilmaysizlar, unaqa deb. Boshida bu narsa oddiy, shunchaki bir katta lavozimdagi odam o'zini ishchilariga haligi zamechaniya deydi-yu, mana shunaqa berishda ko'rinayotdi. Indamasdan eshitdik, endi o'zbekcha mulozamat, bir hop dedik, mayli dedik, qanaqadir mehmon dedik, u dedik, bu dedik. Bir payt haligi opa mana shu emotsiyalarning gradusini oshira boshladi. Sekin-sekin haqoratlar keskinlashdi, tanqidlar kuchliroq bo'ldi, yurakka yaqinroqlari bo'ldi va qaysidir moment o'zi aytdilarki, o'zi sizlar bilan boshqacha muomala qilish kerak. Sizlar 30 yil diktaturada yashagansizlar, totalitar tizimda, prosta bir haligi qattiq qo'llikda yashagansizlar. Sizlarning boshingizdan silasa erkalanib ketasizlar, sizlarga qattiq qo'llik kerak. Ya'ni ruschada aytdi, to'g'ridan-to'g'ri tarjima qila olmayman u gaplarni va o'sha gapni aynan o'sha ayoldan o'sha joyda eshitishingiz kerak edi. Bu qanchalik haqoratomuz gaplar bo'lganini. Hech kim chidolmaydigan, normal g'ururi bor hech qaysi inson chidolmaydigan darajada haqorat bo'ldi millatga nisbatan, xalqqa nisbatan, biz yurtdoshlarimiz hammamizga, biz yurtimizga nisbatan prosta oyoq osti qilindik. Men yangi kelgan ishchi sifatida u payt javob qaytara olmadim. Video davomida tushuntiraman nimalar bo'lganini. Men kutdim. Mendan yoshi katta, obro'si katta, mansabi katta, oyligi katta yoki mendan voqliroq kelgan ishchilar takoy og'zingizga qarab gapiring, nimalar deb tashlab o'zingizchi? Tipa pul to'layapman deb har balo qilurasizmi endi, tipa haqorat qilurasizmi? Ishingiz boshingizda qolsin deb bunt ko'tarishini kutdim. Va menimcha hamma kutdi o'sha qahramonni. O'sha qahramon uyg'onmadi o'sha kuni. Va shunchaki haqoratlar eshitib, indamay tarqaldik. G'alati ruhiy holatga tushib qoldik. Nimaga javob qaytara olmadik? Nimaga jim turdik deb siqildik ozgina endi. Shu voqea 6 yildan beri menga tinchlik bermaydi, meni qo'yvormaydi. Bu o'sha memlarda ko'rsatiladigan narsa. Tam 6 yil oldin o'shanga javob qaytarishim kerak edi. 6 yil oldin o'zingdan ketib qoldingmi deganida, ha, o'zimdan ketib qoldim deyishim kerak edi deb o'ylab yurish, mana shunaqa narsa va bu ancha jiddiyroq darajada edi. Menga tinchlik bermaydigan savol, sizga ham tinchlik bermaydi bu savol. Bundan buyog'iga nimaga javob qaytarmadi hech kim? Hop, mayli, birovlarga javob bermay. Men nimaga javob qaytarmadim? Nimaga o'zimni yurtim, o'zimni millatim, o'zimni madaniyatimni sha'nini himoya qilmadim? Nimaga yo'l qo'yib berdim mana shunaqa oyoq osti qilishligiga? Meni emas. Men-ku mayli, mencha deyveraman bunaqa narsalarga. Meni yurtim, millatim mana shu narsani oyoq osti. Nahotki men g'urursiz odam bo'lsam, nahotki men o'zini ichki qanaqadir bir o'zini anglamagan inson bo'lsam, men qo'rqdimmi o'sha payt? Qo'rqqan bo'lsam, nimadan qo'rqdim? U ayol meni ura olmasdi agar jismoniy zo'ravonlikdan qo'rqqan bo'lsam, chunki u onlayn suhbat edi, qo'li yetmas edi menga. O'ldirib qo'ya olmas edi.
olsa ishimni oladi, jonimni olmaydi. Hop, ishimni oldi ham deylik. Mana oradan 6 yil o'tdi-da, men u yerda ishlamayapman hozir. Spoiler qilaman, o'sha voqeadan uncha ko'p vaqt o'tmasdan ketib o'rganman u yoqdan. Ishimni olib qo'ygan taqdirda ham nima o'larmidim, ochlikdan o'larmidim. Rizqim uzilguncha yashayman. Peshanamga yozilganini ko'raman. Nasibam qatta bo'lsa o'shani topaman. Mani peshanamga shu oy 5 million so'm topish yozilgan bo'lsa 5 million so'm topaman, 6 million dollar topish yozilgan bo'lsa 6 million dollar topaman. U ayol meni taqdirimni hal qilmaydi. Nimadan qo'rqdim? Va men yaqinda shu savolning javobini topdim. Endi o'sha payt ham bu savolning javobini topgan edim, uni yaqinda bu narsani chuqur tushunib yetdim va og'ir qayg'uga botdim. Nimaga men va yonimdagilar unga javob qaytara olmagan? Chunki ular ishini yo'qotishdan qo'rqqan, lekin ishini yo'qotish pulini yo'qotish bilan teng narsa emas. U boshqa joydan pul topa oladi. Har qanaqa ish qilib, men to'yda fotograflik qilib, boshqa narsa qilib pulimni topaman, lekin unaqa ish joyi topa olmayman. Tushunasizlarmi? Men unaqa ish joyini ko'rmaganman. O'zbekistonda unaqa ish joyi bo'lmagan, chunki undan oldin bir Evil Corpdan qochib kelgan edim. U yoqda tushunishingiz uchun bir haftada 5 kun ish. Mana bu haqorat qilingan joyda. Bir haftada 5 kun ish. 6 million 400 kartaga tushadigan oylik 2020-yil uchun. O'z aslida oylik 7,5 millionmi shunaqa soliqli pensiya jamg'armasi u yoq bu yoqlar bilan qo'lga toza keladigan 6 million 400, ya'ni hamma narsa toza. Ishxona zo'r joyda joylashgan. Rostdan fayzli, ijodkor uchun, maza qilib ishlayman degan odam uchun ideal joy. Oyligi ham, sharoiti ham har tomonlama. Va tasavvur qilasizmi? O'sha payt ham 2020-yil ham bunaqa joy bo'lmagan va eng qayg'uli tomoni shaxsan men haligacha unaqa ish joyini topa olmadim. Hozir men blogerman, erkin ijodkorman. Qaysi reklamadachilar menga qancha pul bersa, o'shanga ishlab yuraveraman. Reklamadachilar pul bermasa, pulsiz qolib ketaman. Mana shunaqa hayotda yashayman. Ya'ni shunaqa, aynan xuddi shunaqa ideal darajasidagi ishxonani topa olmaganman. Ya'ni men qo'rqqan narsam ishimni yo'qotsam endi qanaqa pul topaman emas. Bunaqa ish joyi yo'q. Mani ona yurtimda, men tug'ilib o'sgan joyda, men bilan bir xil tilda gaplashadigan, men bilan deyarli bir xil qadriyatlar bilan yashaydigan odamlarning orasida bunaqa ish yo'q. Bir marta shunaqa joy paydo bo'lgan edi. O'sha joyga omadim kelib ishga kirgan edim, hammani havas kelardi, zo'r joyda ishlaysan deb. Dastavga kelib qoldi. Bir qarashda u joy takoy yevropalashgan, g'arb madaniyati bir narsadek ko'rinardi. Qaysidir ma'noda rostdan ham shunaqa edi-yu, lekin juda ko'p o'sha ish joyini pluslari bu yevropalashgan bo'lgani uchun, men g'arb madaniyati bilan katta bo'lganim sababli emas. Rostdan odamga qulay, har bitta ijodkorga, har bitta ishchiga qulay joy bo'lgani uchun da haqorat qilishdi. U narsa 20 kun, 2 hafta, 1 oyda bir marta bo'lardi. Boshqa paytlari ishchi sifatida baribir hurmat qilishadi. Boshqa paytlari imkoniyat, sharoitlar yaratib berishadi va ijodkor sifatida, inson sifatida, ishchi, xodim sifatida o'zimni haq-huquqlarimni yaxshiroq his qilardim. Chunki rostdan ham toza, takoy yaxshi ish joyi, yaxshi kompaniya edi. Baribir haligi korporativ madaniyat rivojlangan edi yo'qdi. Va kimdir aytishi mumkin, endi ukam hozir shu narsaga biz ham bezovta qo'ysanmi, tipi qanaqadir media kompaniya bo'lgan ekan, nimadir videolar olgan ekansizlar. Bundan nima problema deb. Bu yoqda gap nimada? Men media sohasida ishlab shu narsani ko'zim bilan ko'rganim uchun, wow, shunaqa narsa bo'ladimi deganman. Boshqa sohalarda ham balki shunaqa narsalar bo'lar, balki boshqalar gapira olmas, balki boshqalar menga o'xshagan bloger, master ular chiqib dardimni aytaman, men erkak kishi baribir dardini aytish kerak emas deb ichiga yutib yuraverar, lekin bunaqa haqoratga, bunaqa oyoq osti bo'lishga, bunaqa tahqirlanishga jim qarab turish qanchalik to'g'ri? Bu nimadan dalolat beradi? O'sha payt ham, 6 yil oldin ham, hozir ham 6 yil davomida deyarli hech nima o'zgarmadi va bizda yaxshi sharoit bo'lmasa, industriya bo'lmasa, mana biz O'zbekistondamiz va bizni yurtimizda o'zbekistonliklar yashaydi yoki O'zbekistonni hurmat qiladiganlar, ko'proq o'zbekchada gaplashadiganlar, baribir umumiy olib qaraganda bitta yaqinroq bir madaniyat, qadriyatlar, qanaqadir urf-odatlar bilan yashaydigan insonlar bor va o'shalar
o'ziga yaxshi ish topib, o'zini xotirjam his qilish kerak. Mayli xato qilsa, tanqid eshitsin, xato qilsa, dakka olsin, zamechание deydi ruschada. Mana shunaqa narsa olsin, mayli, unaqa erkalanib ham ketmasin. Rostdan erkalanib ketish noto'g'ri. No, chet elliklar bizga yaxshi sharoit qilib bergani uchun quldek muomala qilishi, kelib prosta mana tipi sallada yo'q baribir, xohlaganimizcha muomala qilamiz. Keta olmaysanlar chunki xohlasalaring ustlaringdan kulamiz, xohlasalaring oyoq osti qilamiz, itdek muomala qilamiz deyishi, bu faqat meni hayotimda bir marta bo'lgan o'sha kompaniya emas. Bu ko'p joylarda bo'lishi mumkin, ko'p insonlar bilan sodir bo'lar. Balki sizda ham bo'lgan bo'lsa, izohlarda yozib qoldiring, chunki men o'zimni yolg'izmasligimni his qilsam, ancha xursand bo'laman va demak bu katta muammo ekan deb tushunib, bu holatga qarshi kurasharmiz balki. Men buni sababini aniq aytolmayman. Nimaga? Chunki unaqa holatda videomiz 4 soatlik bo'lib ketadi yoki bir 5-6 tomlik kitob yozish kerak. Meni hech qanaqa vakolatim yo'q bunaqa narsaga. Sotsiolog emasman, politolog emasman. Men bilmayman va muammoni qanaqa qilib yechishni ham bilmayman. Buni katta ehtimol bilan o'rtaga tashlayman, lekin o'zimni taxminlarimni aytishim mumkin. Video davomida aytilgan fikrlar, ya'ni bizda juda ko'p sohalarda industriya yo'q. Industriya sifatida shakllanmagan ko'p sohalar. Aynan bir madaniy jihatdan har tomonlama bir chuqur rivojlanmagan odamlar o'zini erkin zo'r his qilmaydi. Prosta bor sharoitda ishlaydi har qanaqa soha. Xoh u IT bo'lsin, xoh u texnologiyalar, xoh u sport, madaniyat, har qanaqa sohada ishlayveradi, chunki solishtira olmaydi. Yaxshiroq joyga ishga kirgandan keyin o'sha haqiqiy shunaqamidi? Haqiqiy bir ijodkorni yoki xodimni qadrlash, bir haftada 2 kun dam, misol uchun 5 kun ish, yaxshi oylik, yaxshi haligi отпуск deydi, ish ta'tilimi, shunaqa narsalar. Deb his qilib ko'rganidan keyin o'ziga o'zi savol beradi. Nimaga bizda yo'q bunaqa sharoit deb? Chunki bizda industriya yo'q. Bizda tushunishingiz uchun juda ham ko'p sohalar bitta dona industriya atrofida aylanadi. To'y industriyasi. To'y har qanaqa soha vakili to'yga ish tushishi mumkin. Xoh u aktyor bo'lsin, xoh u xonanda, muzikant, xoh u oshpaz, povar, dekorator, kostyumer, dizayner, balobatlar. Asosiy industriya mana shuni atrofida aylanadi va yaxshi industriyaga kirib, yaxshi narsa qilmoqchi bo'layotgan har qanaqa soha vakili chet elliklardan tahqir, haqorat, mana shunaqa izdevatelstvo deydi-yu, shunaqa narsalarni eshitib, chin-chishiga qo'yib chidab yashashga majbur. Haligacha shunaqa. Mana masalan, o'zimni hozirgi sohamni aytadigan bo'lsak ham, men qaysidir ofisda ishlamayman. Menga o'shnaqa qanaqadir jahldor ayol haqoratomuz so'zlar ishlatmaydi, lekin baribir bizani industriyada, media industriyada tepada o'zimga o'xshagan, sizga, menga o'xshagan o'zbeklar kam. Baribir chet elliklar yoki chet el madaniyati bilan katta bo'lganlar, o'zbekchilikdan uzoqlashganlar, men millatchilik qilish yoki qanaqadir konservatorlik qilish niyatim yo'q. Prosta bizga begona bo'lgan madaniyat vakillari yozib bergan qoidalar bo'yicha o'ynab, ular chizib bergan chegaralar ichida yashashga majburmiz-da baribir. Hozir shu videoni suratga olish jarayonida Instagramga kirdim. O'lmas Timur degan aktyor bor. O'sha video joylabdi. Teatr ochgan. Milliy teatr, misol uchun, o'zimizni o'zbekchada, asosan o'zimizni asarlar, bizni milliy qadriyatlarimizga yaqinroq shunaqa narsalar qiladigan va aniq esimda yo'q, 100 ta ketmaydi u teatrga tomoshabinlarning soni. Juda ham kichkina teatr va chiptan narxini 100 ming deganda. Ya'ni agar даже 100 ta odam kelsa ham to'liq, misol uchun 10 million degani, uni ichida bilasizmi nechta odam ishlaydi, nechta aktyor, nechta dekorator, joyini arendasini puli shahar markazida u yoq bu 10 million ham yetmaydi-da. 100 ming deganida ba'zi insonlar 100 ming qimmat debdi. O'sha videoning ostiga keyin men yozdim. 100 ming qimmat degan odam kambag'al emas, qashshoq. U qashshoq, u har tomonlama moddiy tomonlama ham, ma'naviy tomonlama ham, har tomonlama qashshoq. Ya'ni bizda shunaqa narsa shakllanishi kerak. Biz mana kimdir milliy teatr ochdimi, davay boramiz misol uchun. Faqat qo'llab-quvvatlash, faqat malades emas, to'g'ri yondashib, misol uchun, to'g'ri tavsiyalar berib, qayerdadir xato qilgan bo'lsa, to'g'ri yo'lga yo'naltirib, pul kerak bo'lsa, pul yig'ib berib,
shunaqa narsalar qilmasak, chet elliklar bizani tepamizga keladida, sizlar deydi, qoloq, qashshoq, xarib xalqsizlar. Mana shunaqa xohlaganimizcha haqorat qilamiz. Sizlar yeysizlar shu narsani, chunki sizlarda boshqa sharoit yo'q. Chunki bizni podderishga qilmasak, hech kim podderishga qilmaydi sizlarni deydi. O'zbekistondagi dublyaj sohasini ham bunga yaqqol misol qilib keltirish mumkin. Bilasizmi, nimaga haligacha rasmiy, sifatli dublyaj yo'q? Chunki uni xarajatlari katta va u o'zini oqlamaydi. Kontent uchun pul to'lay oladigan aholi shundoq ham rus va ingliz tilini biladi. Ularga o'zbekcha dublyaj shart emas. O'zbekchadan boshqa tilni bilmaydigan aholida esa katta ehtimol bilan kontent uchun pul to'lash madaniyati shakllanmagan. Ular orasida kinoteatrga borib yoki rasmiy obuna sotib olib kino ko'radigan odamlar juda ham kam. Bu baribir chet el madaniyatidan kirib kelgan narsa. Shuning uchun ham faqat o'zbekchani biladigan aholi sifatsiz gavno dublyajda kino ko'radi. Eng qo'rqinchli tomoni, haqiqiy sifatli dublyaj nimaligini bilmaydigan odamlar ham bor. Nimasi yomon, zo'r-ku deb ko'rib yuraveradi. Mana shu o'sha majlisda bo'lgan voqeani aytib berishdan asosiy maqsadim qanaqadir qaysidir mavzuda aqllilik qilish yoki sizlarga nimadir o'rgatish yoki nimadir tushuntirish emas. Men bilgim kelyaptiki, shu narsani eshitib, siz ichingizdan nima o'tdi? Qanaqa hissiyot o'tdi? Nimani his qildingiz? Shaxsan mana masalan siz meni tanimassiz, balki hayotda ko'rmagandirsiz, umringizda birinchi marta ko'rib turgandirsiz. Men bilan ishingiz yo'qdir yoki qaysidir pozitsiyalarimni hurmat qilmassiz. Lekin sizni ichingizda yuragingiz ozgina jiz qilishi, ozgina qanaqadir ham achinish, ham alam, shunga o'xshash hissiyotlar o'tishi kerak. Siz shu yerda tug'ilib katta bo'lgan odam sifatida, mana shu davlat, mana shu vatanni ichida tug'ilib katta bo'lgan odam sifatida ozgina bo'lsa ham yuragingiz tirnalishi kerak. Chunki men birovdan shu voqeani eshitgan bo'lganimda, meni ham yuragim tirnalgan bo'lardi. Farqi yo'q, u odamni taniymanmi, tanimaymanmi, yaxshi ko'ramanmi, yomon ko'ramanmi. Nimaga meni yurtdoshim yoki o'zi umuman O'zbekistonda tug'ilgan odam prosta O'zbekistonlik bo'lgani uchun, o'zbekchada gapirgani uchun, prosta shu fakt uchun haqoratda yashash kerak. Prosta shu narsa uchun. Nimaga? U qilgan aybi uchun tanbeh eshitsa, okey. Qilgan yomon ishi uchun jazo olsa, okey. Qilgan yaxshi ishi uchun rag'bat olsa, okey. Lekin prosta o'zbek bo'lgani uchun boshqa millat vakillaridan tahqirlanish, qanaqadir bir haqoratomuz so'zlar, izdevательство eshitishi, bu adolatsizlik. Farqi yo'q. Bu media sohasimi, kimgadir kerakmi bu narsa, kerak emasmi, ukam sani san'ating bilan bizning nima ishimiz bor deyilish kerak emas. Prosta bu yoqda gap nima haqida ketyaptiki, biz O'zbekistonda tug'ilgan o'zbek bo'lganimiz uchun bizni yurtimizda, chetda emas, chet elda emas, yurtimizni ichida ham bizani haqorat qilish oladi va biz jim eshitib turamiz. Nimaga? Chunki ichkarida undan boshqa yaxshi variant yo'q. Ular bizga zo'r ish bergan. O'sha chet elliklar bizga o'rgatyapti, kelib, qanaqa industriya qilish kerak, qanaqa pul topish kerak, qanaqa ishlash kerakligini. O'sha boya aytganimdek, bu meni shaxsiy hayotimda bo'lgan voqea, balki har qadamda uchramas. Balki har qadamda uchrar, balki bundan yomonroq voqealar bo'lgandir, balki bundan yaxshiroqlari. Lekin o'sha aytganimdek, 6 yil davomida endi har kuni bo'lmasa ham orada tinchlik bermasdan meni qiynab, o'ylantirib, qanaqadir bir kechalar uxlatmagan voqea edi. Va shu narsani sizlar bilan bo'lishkim keldi, chunki balki nimadir yechimi bo'lar. Va shu voqea meni xarakterim, dunyoqarashim va albatta shaxsiy pozitsiyamni juda chuqur o'zgartirgan. Ba'zi insonlar tushunmasligi mumkin. Shu Kunduzi degan bloger o'zi nima uchun ijod qiladi bu? Bilaydi, bu maqsadi nima? Bu qanaqadir bir chet ellik proyektimi ekan, hukumatning proyektimi ekan, jinnami ekan deb o'ylaydigan odamlar bor. Mana shu voqeani eshitganingizdan keyin tushunasiz meni pozitsiyam qanaqa shakllanganini. Men xohlamayman bo'lmadi deganda men o'zim shunaqa ahvolga tushishimmi? Chunki bu ketishda yana tushaman bu ahvolga, haligacha tushyapman ham. Misol uchun o'sha chet ellik reklamadatellar yaxshi pul, yaxshi sharoit taklif qilib, o'zini shartlarini berib, tam reklamani ruschada ham yozib ber, misol uchun. Biz o'zbekchani bilmaymiz, o'zbekchani o'rganishga majbur emasmiz, chunki sanga kerak u pul. Bizani tovarni reklama qilish sanga kerak, chunki boshqa reklamadachilar bunaqa pul bermaydi degan narsaga haligacha tushaman va albatta boshqalar ham tushmasligini xohlayman. Bu
ikkinchi darajali narsa. Men o'zimdan bir millat yetakchisi yoki millat himoyachisini yasamoqchi emasman. Prosta menga shu darajada alam qilganki, men tushunganman, bu boshqalarga ham alam qilar ekan. Bu bitta men bu narsaga jahl va nafrat bilan qaramadim. Hech kim bunaqa hayotga loyiq emas. Hech kim, absolutni hech kim prosta O'zbekistonda tug'ilgan o'zbekistonlik bo'lgani uchun haqoratlanishga loyiq emas. Yana bir marta aytaman, yomon ish qilsa jazosini olsin, yaxshi ish qilsa rag'batini olsin. Lekin prosta O'zbekistonda tug'ilgan bo'lgani uchun haqoratlarda yashashi bu noto'g'ri. Bu muammoni yechish uchun albatta bitta men harakat qilmayman, bitta siz harakat qilmaysiz va mana shu videoni nechta odam ko'rayotgan bo'lsa, o'shalarning harakatini o'zi ham yetmaydi. Bu yerda hukumat ham harakat qilish kerak. Qanaqadir institut deganda oliygohlar emas, o'zi umuman tashkilotlar, yo'nalishlar, odam, jamiyat, yurtni har bir chekkasidagi odam shu mas'uliyatni his qilishi kerak. Xo'p, nima qilsak qilaylik, nima bo'lsa bo'lsin, mayli yaxshimi, yomonmi, boshqami, ularni chekkaga suraylik. Ya'ni yaxshimi, yomonmi deganda kimlarnidir tasavvurida bu to'g'ri, bu noto'g'ri, u narsalarni chekkaga suraylikda birinchi o'rinda siz qaysidir sohada ishlamoqchi bo'lsangiz, chet elliklarni oyog'ini o'pmang. Siz chet elliklarni oyog'ini o'pmasligingiz uchun sizda boshqa alternativa bo'lishi kerak. Siz o'sha soha, o'sha o'zingiz qiziqayotgan narsada ishlashingiz uchun yurtdoshlaringiz ham sizga sharoit yaratib bergan bo'lishi kerak. Yurtdoshlaringiz ham shunaqa sharoit yaratib berish uchun yurtdoshlar tushunishi kerak bu narsani. Mana shu narsani tushunaylik demoqchiman. Har bitta sohada, har bitta yo'nalish farqi yo'q, qaysi soha, qaysi yo'nalishligi. Media sohasidan prosta misol keltirdim. Shunaqa holat takrorlanmasligi uchun yashayman men bu hayotda. O'zim bilan ham, boshqa yurtdoshlarim bilan ham. Bu mavzuni biz nimaga muhokama qilishimiz kerak o'zi degan savolga yana bitta qiziqarli javob shundaki, bundan oldingi chiqargan videoyimda, ya'ni baxt bu puldami yoki pul baxt keltiradimi degan mavzuda shu narsani muhokama qilgan edim. Ya'ni industriya, madaniyat deganda o'sha videoda ham aytganman, faqat ham kasbim kiyib, tago'y o'zidan madaniyatlikni yasash emas, har qanaqa madaniyat, futbol madaniyati bo'lishi mumkin, sayohat, kitobxonlik, balobatlar, har qanaqa madaniyatni bir qismi bo'lsangiz baxtliroq his qilasiz o'zingizni. Faqat pul emas, mana shunaqa narsalar sizni yashayotganingizga bir umid beradi, yashayotganingizni his qildiradi degan edim. O'sha videoni ham ko'ring va o'sha videoni bu mantiqiy davomi ham de qaysidir ma'noda. Ya'ni tasavvur qiling, qaysidir inson, misol uchun xokkeyga qiziqadi deylik. Yomonmi xokkey? Bilmadim. Shaxsan mening fikrimcha yomon narsa emas. Kimdir basketbolga qiziqadi, kimdir street art misol uchun, har xil narsaga qiziqadi-da va o'sha odamlar ham mana shunaqa industriyani ichida o'zini his qilish kerak. Ya'ni bu shakllangan bu narsani bizga chet elliklar tuzib bergan, chet elliklar bizga ramkalar chizib, tago'y qoidalar yozib bergan emas-da. O'zimiz unikal shakllangan har xil industriyalar yaratsa, odamlarimiz qolib o'zimizni rivojlantiradi, iqtisodiyotimizni ko'taradi, chet elga chiqib ketmaydi, u yoq uchun, u yoqni manfaati uchun ishlamaydi. O'zimizni ichimizda qaynaymiz. Tushunasizmi, gap nimada? Ya'ni bir madaniyatda bir qismi sifatida siz o'zingizni to'laqonli odamdek his qilishingiz kerak. Siz qaysidir sohaga qiziqqaningiz uchun o'zingizni aybdor yoki kambag'al yoki bir ajralib qolgan, tahqirlangandek his qilishingiz kerak emas. Har qanaqa, misol uchun qonun tomonlama cheklanmagan, odamlarga zarar keltirmaydigan bir tovlamachilik, mashiniklikni targ'ib qilmaydigan har qanaqa yaxshi soha vakili o'zini o'z ona yurtida erkin his qilishi kerak-da. Tepasida chet ellik xo'jayinlar turishi kerak emas. Tepasidagi turgan chet ellik xo'jayinlar uni o'zini ona yurtini ichida tahqirlab haqorat qilish kerak emas. Prosta yashaylik hammamiz. Siz nima sohaga qiziqasiz, nima ish qilmoqchisiz, sizga qaysi narsa yoqadi, qiling o'sha narsani. Meni siz bilan ishim yo'q. Men rostdan chin qalbimdan xohlayman. Sizning ishingiz odamlarga zarar keltirmasa, o'sha ishingizda yuqori natijalarga erishib, baxtli yashang. Qanaqadir bitta madaniyatda bir qismi bo'ling. O'zingizni sevimli sohangiz bilan shug'ullanganingiz uchun o'zingizni aybdordek his qilmang. O'shanda siz meni videolarimga negativ izoh yozmaysiz. O'shanda siz kelib turmush o'rtog'ingiz bilan janjal qilmaysiz, kimdirlar bilan urushmaysiz, kimdirlarni g'iybat qilmaysiz. Siz baxtli yashaysiz. Sizdagi odamlar ko'paysa, sizdagi odamlar aholining katta qismini tashkil qilsa, men ham baxtli bo'laman. Hammamiz baxtli bo'lamiz, tushunasizmi? Bu hammamiz uchun foydali narsa. Shunchaki o'zimizni yurtimizda qanaqadir sohalar rivojlansin-da, o'sha sohalarning tepasida o'zimizga o'xshagan qora ko'zlar tursin. Biz qadriyatlarimizni tushunadigan,
chiqaradigan, bizga tipa oshga choyxonaga borishing kerak-da deydigan, misol uchun, sen jumaga chiqishing kerak edi, to'g'ri, sen emas, birga chiqamiz deydigan, misol bilmayman. Mana shunaqa biz bilan bitta oqimda yashaydigan odamlar eng pastda ham, eng tepada ham bo'lsin. Mani aytmoqchi bo'layotgan gapim shundan iborat. Sizlar bilan O'zbek YouTube'dagi eng kelishgan va eng kamtar bloger Kunduzi edi va men mana shu bo'lgan voqea bilan bo'lishib, sizni reaksiyangizni ko'rgim keldi. Albatta, ko'rish menga juda ham qiziq bo'ladi va men xudo xolisa umrimning oxirigacha, to so'nggi nafasimgacha bunaqa holat takrorlanmasligi uchun harakat qilaman. La'natliman bunaqa holatlar bo'lishini. Ishoning, men siz uchun emas, o'zim uchun va'da beraman. Bu holat takrorlanmasligi uchun qo'limdan kelganicha harakat qilaman. Siz ham harakat qiling. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, ehtiyot bo'ling. Mani yo'qotib qo'ymaslik uchun Telegram kanalimga obuna bo'ling. U yerda shaxsiy fikrlarim, kuzatuvlar, tavsiya va maslahatlarim bilan bo'lishib boraman. Undan tashqari yaqinda bir yangilik qilmoqchiman. U ham birinchi bo'lib TG kanalimda e'lon qilinadi. Yaxshilik bu yaxshi, yomonlik esa yomon.